Assalomu alaykum. Vaqtingizni ajratganingiz uchun rahmat. Avvalambor o'zingizni tanishtirsangiz. İsmim İsmailcan, familiyam Madaniylar. 1993 markada bo'lganman. Allohga shukr, mana shuncha yashayapman. Hozirgi kunda Chilonzor tuman obodonlash boshqarmasi 5-yoshga ustasini masjidda ustasini Qozog'istonda 20 ga yaqin xodimimiz bor. Shular bilan bizning hududda tozaligini ushlash, xalqqa bir foydamiz bo'ladigan ishlarni bajarish. Sohada endi 24 yil bo'lib qoldi, 20 yildan oshiq ishlayapman. Endi bu obodonlash boshqarmasida ishlaganda turli lavozimlarda ishladim men, turli bo'limlarda ishladim, ya'niki. Endi hozirgi kunda o'sha sanitar tozalash ishlarini olib borish uchun bizga biriktirilgan hudud bu yerda ishlarni qilib, ishlar qonunlarini boshqaramiz. Hop, siz uchun yaxshi rahbar bilan oddiy xodim o'rtasida asosiy farq nima? Endi yaxshi rahbar oddiy xodim bilan ishlash uchun ishni boshqara bilish kerak. Ishini, ya'niki ishini tushunish kerak, ishchi rahbarni tushunish kerak. Ana shunda hamma ish menimcha tekis ketadi. Siz bir narsani tushuntirib olsangiz, ishchiga shuni bajarsa, tushuntirib bilishday hammaga. Men shunday deb tushunaman. Asosan sifat. Bizda ishimizda endi haligi tez qilingan ish va haligi qo'l ichida qilingan ishni ko'riladi-da. Misol bizga bo'lgan hududda shuning uchun tozalik etaveradigan bo'lsak, bir vaqtdan ketsak, o'sha toza bo'lsa, xalqimiz kelgan yana oxirgi paytdagi bo'layotgan o'zgarishlar katta. Turizm bizda rivojlanib boryapti. Keladigan mehmonlarimiz ko'p. Ulardan, chet ellardan. Endi hali shoshilinch kutiladigan bo'lsa, bu ish oxiriga yetmadi deb o'ylayman-da. Shuning uchun eng muhimi ishda bajarish. Shunday tushunaman. Allah razı olsun. 24 yil ichida rahbarlik lavozimlarida ishlagansiz. Eng qiyin siz qabul qilgan qaror qaysi bo'ldi? Endi davlatimizni siyosati deymiz, o'zgarishi deymiz. Bu qiyin bo'lgan masalalar men ishlagan davrda ilgari mana Soyuz davrida rus nomlari ko'p berilgan ko'chalarimizga bularning nomlari o'zgartirishi bizga yuqoridan kelgan qarorlarga asosan ko'cha nomlari o'zgargan. Endi tumanimizda men asosiy Chilonzor tumanida asosiy bitta hozir 20 yildan oshiq ishlagan bo'lsam, og'ir davr deyman, o'sha ko'cha ko'rsatuvchilar deymiz, tablichkalar, ya'ni nomlar. Ko'chaga berilgan nomni qarorlarda pasportiga o'zgartirib kiritish yoki ularning mulkini oldi sotib qilgan paytdagi nima davrlarda men ishlaganman, demakki mulkni egasini topuvchi ma'lumotni men berganman. Bu notarial kontoraga yoki misol uy-joy nimalarni boshqarish deymiz, kadastr bo'limi. Shundan keyin bular aholman bo'lib ketgan shu. Endi ko'cha nomi o'zgardi deganda yangi berilgan nomni tayyorlatib ko'cha ko'rsatkichini aytilgan nimada qo'yib chiqishda bu aholi bilan ishlash, ko'chirma ishlash sal og'ir bo'lgan. Nega deganda har kim o'z nimasidan kelib chiqib qiladi-da. Nega qilyapsan, nega qilyapsan. Endi buni tushuntirib bilib, hammasini davlatimiz nimasi berilganligi ularda shu davrlar sal og'ir bo'lgan. Qolgan endi qilgan davrlarim chet el tashkilotlar bo'lgan paytda ularni kutib olish, ularni kuzatish, bu jarayonlar endi men uchun oddiy nima bo'lgan, lekin bunga hech qanday qiyinchilik bo'lmagan. Aytilgan vazifalar uchun aniq bo'lgan, uni bajarish bizga vazifamiz bo'lgan. Savolimiz, ish jarayonida muammolar, nizo bo'lsa, uni qanday hal qilasiz? Endi ish bor joyda muammo ham bo'ladi, norozilik ham bo'ladi. Bu endi oddiy hol. Buni hal qilish uchun ishni tushuntirib bilish kerak. Mana biz bajarayotgan ishimizda boshqalar ham bo'ladi. Buni qilmasam, buni qilasan degan bilan bo'lib qoladi. Endi shuni hayot tajribasidan ko'rishgan holda tushuntiramiz. Bundan keyin davr talabi ishni bajarishimiz kerak, shuni qilishimiz kerak. Shuni tushuntirib o'tsak, hech qanday men uchun muammo ham bo'lmasa kerak. Hop, yana bitta savol bor. Jamoamizda xodimlar yaxshi ishlashi uchun siz qanday usullar
Biz jamoamizdagi xodimlarni ushlash uchun birinchidan ularni hayot tajribasini bilishimiz kerak. Uydagi hayotini bilishimiz kerak. Ular bilan biz qancha yaqin bo'lsak, qancha berilgan topshiriqlarni bajarish biz uchun menimcha osonroq bo'lsa kerak. Endi ba'zi hayot tajribamdan kelib chiqqan holda men har doim yaxshilik bilan tushungan holda ish bajarishga harakat qilaman. Muloqot qilganda o'zingiz uchun qanaqa strategiyalar qo'llanasiz? Endi xodim bilan muloqot olib borayotgan paytda birinchidan biz ota-onamizni bergan lug'atiga ko'proq e'tibor beramiz. Berganda har bitta bajarilayotgan ish yaxshilik bilan bajarilsa, shu muvaffaqiyat yaxshiroq bo'ladi. Endi aytaman-ku, joyiga qarab turib, kayfiyatiga qarab turib ish bajarmasangiz juda og'ir bo'ladi. Rahbar bilan ishchi xodimlar o'rtasidagi munosabat o'zgaradi. Talabsiz boshqa qo'ysangiz, uni kayfiyati yo'q turgan bo'lsa, menimcha hech qanday odamga to'g'ri kelmasa kerak. Shuni kayfiyatga qarab bajariladigan ishni sekin tushuntirib bilib bajarsa, menimcha Sog'lamiz qoladi. rahmat. Katta rahmat. Sizlarga rahmat. Mana endi hozirgi yoshlar ko'pincha hayot tajribasi bo'lmagani uchun ko'proq kattalarga murojaat qilishadi. Kattalardan bir narsani olsa, haligi bilgan narsasini kerakligini olib qolib, kerak emasini tashlab yuborsa, menimcha yaxshi bo'lsa kerak. Endi men juda bunaqa hayot tajribamda juda katta ishlarni qilganman. Unaqa deb tushunmayman-ku, lekin nima deydi? Har kimga ham hayot tajribasi haqida.